Zamonaviy haytek uslubida qurilgan ikkita yonma-yon korobka uylarimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uylarimiz Toshkent tumani Mehnat Qizg'aldoq mahallasida joylashgan. Orientirimiz zamona to'yxonasini ro'parasidagi mahalla bo'ldi. Uylarimiz bir xil faqat zerkalni tushgan. Har birta uyimiz 2,5 sotix, 8 ta xona va 2 ta holdan iborat. Uylarimizning atrofida barcha sharoitlar bor. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Yangi mahallada joylashgan. Chap tomondagi uyimizni hali ancha ishi bor. O'ng tomondagi uyimizni bo'lsa 70-80% ishi bitgan. Hozir men sizlarga o'ng tomonga tushgan uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamizda joylashgan ikkita mashina bemalol sig'adi. Kalavotga ham joy ajratilgan. Kirishimiz bilan o'ng tomonda hovlimizni sanuzeli joylashgan. Uylarimizda haytek uslubida qurilgan. Binoyimizda 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Binoyimizning ichini ham suvog'i bitgan. Videoyimiz davomida o'zingizlar ko'rib guvohi bo'lishingiz ham mumkin. Uyimizdagi alohida paradni eshigi buyog'i bo'lsa, mashina uchun alohida darvozaga joy ajratilgan. Hozir men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda xol joylashgan. Uyimizni elektrik ishlari bitgan, uyimizni ichini suvog'i ham bitgan, ko'rib turganingizdek, mana shunaqa albastr suvodan chiqqan. Bu yerdan bo'lsa ikkinchi qavatga chiqib ketsa bo'ladi va podvalga ham tushsa bo'ladi. Xolimiz orqali ham podvalga tushsa bo'ladi. Binoyimizni tegi polniy podvaldan iborat. Bu yerda oshxonamizda joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yishingiz bo'ladi. Hovlimizga qaragan xonalarimizdagi panorama romli mo'ljallangan. Bu yerda ham cho'pli pol regulyatorlariga joy ajratilgan. Bu yerda birinchi qavat uchun obshiy sanuzelimizda joylashgan proyekt bo'yicha. Bu yerda bo'lsa spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Bu yerda bo'lsa zal joylashgan. Uyimizda juda ham sifatli qurilish mollari ishlatilgan. Birinchi va ikkinchi qavatimizning orasiga monolit, birinchi va podval qismimizning orasiga bo'lsa plita ishlatilgan. Bu xonamizning ham oynasi orqa hovliga qaragan. Uylarimiz ikkita yonma-yon bo'lganligi uchun hali orqa hovlisi ajratilmagan. Mana shu joyda ajratib beriladi. Hozir endi men sizlarga ikkinchi qavatdagi xonalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda hol joylashgan. Oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanli zona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu holimiz orqali terrasaga ham chiqib ketsa bo'ladi. Terrasamizni videoyimiz davomida ko'rsatib o'taman. Uylarimizda gaz, svet, suv, hattoki garatskoy kanalizatsiya ham o'rnatilgan. Bu yerda detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa holiga qaragan. Bu yerda ikkinchi qavat uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan proyekt bo'yicha. Bu yerda ham detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi oldi hovliga qaragan. Hovlimizning tepadan ham ko'rinishi. Bu
Bu yerda bo'lsa, hozir aytib o'tganimdek, terrasamizda joylashgan. Aynan mana shu joyga bemalol lekin kuchgan yoki barbekyu zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hozir endi men sizlarga podvalimizdagi xonalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Podvalimizdagi binoyimizni ichidan ham tushsa bo'ladi va hovlimiz orqali ham tushsa bo'ladi. Podvalimizda yana 3 ta xonamiz bor. 3 ta xonamiz jiloy qilingan. Podvalga tushishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. Aynan mana shu koridorimiz orqali xonalarga o'tib ketiladi. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, podvalga forточка qo'yilmagan, mana shunaqa polnatsiyaviy oynaga mo'ljallangan. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan. Bu yerda kachelni uchun alohida xonamiz joylashgan. Bu yerda ham xonamiz joylashgan. Podvalimizdan ham hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Qizg'aldoq mahallasi mehnatdan yonma-yon ikkita korobka holatidagi qayta uslubida qurilgan uylarga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uylarimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.